الحمد لله. مسجد المصر yangi masjid masjiddagi eng Misrdagi eng katta masjidlardan biri. Bu yerga mana 30 ta g'urfa qilishgan. 30 ta g'urfa, ya'ni 30 ta xona. Har bir xonada bir poradan Qur'on devoriga yozib chiqqan, bir poradan. Bu kraska bilan yozilmagan. Toshga o'yib yozilgan, toshga. Mashaalloh, biz kirgan g'urfa Al-Juz'ul Xomis Ashar, 15-chi pora, Isro surasi. Subhanallazi asro bi 'abdihi laylan minal masjidil harom. Mashaalloh. Jamil jiddan. إن الله اصطفى لكم الدين ادخلوها بسلام آمين. آخرجه سبويك أما سورة سدام باشلنا يحتبو وتزن شبارة كلب إشكارة ده منا آخرجه غرفة يازل بربارة طلق دوارج تاشك ويل yozilib mana bu joyda oxiriga yetyapti. Qul huvallohu ahad bilan